Bilmayman, bularni tomog'ini pul bilan ko'targanmi? Yep. Ey, mashinani sen minib ketdingmi, Lobar? Qani, o'g'limni olib chiq, bitta ko'ray. O'zi zo'rg'a uxlatdim. Yig'lab-yig'lab endi uxladi. Men bormayman. Maftun. Ey, siz bilan bekorchi gaplarni gaplashgani toqatim yo'q. Bo'ladigan ish qilish kerak. Qachon uy olasiz? Ijarada yashayman deb orzu qilmaganman. Endi boringda pul topib qaytib keling. Ishdan bo'shatildim. Narsalarimni yig'ishtiryapman. Tushunmadim. Qanaqasiga? Sen mana shu mashinani ham mana shu qo'shnilardan kam bo'lmaylik deb kreditga oldirding. Namuncha qo'polsan? Kalta yeb ko'zing ham ko'rmay qoldimi deyman. O'chir ovozingni, menga gapirma. Ba'zan shunday lahzalar bo'ladi. Hammasi tugadi. Boshqa chora yo'q deb o'ylaysan. Ortga yo'l yo'q. Oldinda esa faqat qorong'ulikdan iborat yo'lni ko'rasan xolos.